Pasport bo'yicha. Pasportlarni olaylik. Birinchi. Yo'q. Familiya, подпись. Bo'ldi. Подпись. Ism, Imzo. Sizniki ham mana. Ism, familiya, подпись. Pasportda ham bir xil bo'lsin. Assalomu alaykum. Hammaga ro'za Ramazon ayyomi muborak bo'lsin. Boshlagan, tutayotgan ro'zalar qabul bo'lsin. Hammaga sabr tilaymiz. Bugungi ishimiz, Xudo xohlasa, mana 23-mart navbatdagi оформления larimiz, akalarni mana теплица ishlariga joylashtiryapmiz, Xudo xohlasa. Soatiga 18 zlotdan, yotog'i tekin, shart sharoitlari yaxshi, Xudo xohlasa. Boshqa ishlarimiz ham bo'lib qoladi tez kunlarda yana. Ism. Aloqada bo'lib turinglar. Telefon nomer qoldirganmiz. Bemalol связь ga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.